Voy, kelin. Labbay, Bu nimasi? aka. Ey, ovqat qilaman deb hamma go'shtni ishlatmoqchimisiz? Ha, o'g'limni ishini ko'rib turibsiz-u. Ishi orqaga ketyapti shundoq. Hozir 1 kilo go'sht uchun pul topishni o'zi bo'ladimi? Qo'ying joyiga. E? Oyijon, to'g'ri aytasiz. Bu yog'ini o'ylamabman. Ha, o'ylab ish qiling, kelin. Nima? Meni o'g'lim ko'chada pul supurib kelyaptimi? Xo'p, bo'ladi, oyijon. Boshqa qaytarilmaydi. Ha, keyin anavi kirib aytganingizda parashoy o'lgurni kamroq ishlating. Bilasizmi parashoyda qancha turishini? Yo bilmaysizmi? Bo'ldi, oyijonim. Siz qanaqa o'rgatib tursangiz, hammasini shunaqa qilaman. Faqat siz o'rgatib turing, oyijon, xo'p? O'zimni oyijonimdan aylanay. Voy, tavba qildim ey. Voy, bor ekan u. Voy, shunaqa kelinlar ham bor ekan u. Achaka deb tashlanib turmaganingizga rahmat sizga ya. Voy, tavba qildim. Nimaga tashlanar ekanman shunaqa mehribon oyijonimga? Ay, o'zim o'rgilay. Oyijon, xafa bo'lmang, xo'p? Shunchaki bizni oilada hammasi boshqacharoq edi-da. Lekin sizga ham ko'nikib ketaman, xo'p, oyijon? Siz o'rgatib tursangiz, hammasiga ko'nikib ketaman, xo'p? Tilingizga shakar. Kelin poshsha, umringizdan baraka toping. Rahmat, oyijonim.